bo'laverasizmi desam, bajaraman degandilar, bajardilar. Xayrli Bozorov qaysi maktabga asos soldi? O'sha mebellarni almashtirib. Birinchi maktabimizni polni almashtirib berdi. Siz aytgansiz. Aytganini shuni so'raganman men. Qilib berdi. Qilib berdilar. Nechinchi yil qilib berdi? Nechinchi yil qilib berdi? Xayrli Hayitbayevich. 3 oyda qilib berdi. Biz Navruzda so'radik. Sentyabrda 14 sentyabrda biriga keladi dedik, kelmadi. Keyin kelmay 15 kun o'tib ketdi. Keyin nima keldi? Jurnalist qizimiz keldi haligi. Otini media voy. Aqidami? Yo'q. Qaysi? Qo'qonligimiz bor bitta qizimiz. Hilolami? Hilola keldi. Hilolik. Hilola dedim. Ana bozor ishingga boraymi, sen bilan kirsam bo'ladimi? Sen nima qilasiz jona dedilar. Bitta opalar bilan kelgan ekan, choy poydamlar bo'ladimi deb ichkarida o'tirdik. Aytdim, menga va'da beruvdi. Va'dasiga qolmaydi, keladi dedi. 15 kun o'tib ketdi. Men maktabdagilarni oldida ham, nevaralarim oldida ham. Siz va'da berib qo'yganmisiz? Qildirib beraman deb. Yo'q. Meni gapim chiqib ketdi. Voy, Salima hoji maktabga parta stollar so'rab kelar ekan degan nima? Ketdi-da endi Navruz dedi-da endi. Oldinda ko'p odam edi-da. Xayrli Bozorov keldi. Kelgan, aytgansiz. Aytganman. Va 3 oyda qilib berdi. 3 oy, 3.5 oyda. Respekt Xayrli Bozorov. Rahmat unga. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar. Hozir men O'zbekiston Respublikasini bitta bo'lagi, kichkinagina To'ppada hali. To'ppada joyi Shohimardonda. Genklab joyda yashaymiz, anklaban bor. Nimaga Genklab? Butun O'zbekistondan uzilgan holatda yashaymiz. Unaqa demang. Shunaqa. Umuman bir qarish ulangan joyimiz yo'q O'zbekistonda. Anklab joy deyilgani, anklabda ozginagina bir 5-10 kilometr joy ulangan bo'ladi O'zbekistonga. Biz butunlay uzilgan genklab joyda yashaymiz. Kecha bittasi shu So'q Shohimardon mavzusini ko'tardimda, So'qdagi janjaldan keyin. Xabaringiz bordir? Chegarachilarli So'qlik yigitni onasi bilan qilganiga o'shanda yozdimki, bittasi yozibdi o'sha postimga tagiga So'q bilan Shohimardon komendantskiyda yashayotgandek deyapti-da. Komendant soati bo'ladi-yu, xuddi shunaqadek hayotda deb endi odamlar ko'p achinyapti-da. Endi xolos shu holatga necha yil bo'ldi? Mana shu chegaradagi bosimlar, mana siz tadbirkor ekansiz. Nechta odam ish bilan ta'minlagansiz? Men hozir masalan mana shu oilaviy-da, oilaviy. Mana shu o'g'lim, qizim. Hozir 3 kishi mana shu do'konda nevaram bilan 4 kishi mana shu do'konda ishlashadi hozir. Oylik maosh qancha endi bular? Ularda oylik maoshi mana shu sezondan olgan daromadimiz. Nech pul berasiz o'sha bo'ylab? Yo, sizda kunbaymi? Kim qancha xohlasa olaveradimi? Yo'q, ular mana shu ro'zg'orini mana shu do'kondan tervatishadi. O'g'lini o'qityapti. Nechta bola o'qiydi? Hozir buni ikkita bolasi, bittasi maktabga, bittasi mana bitirdi. Maktabni bitirdi. Endi oliy ta'limga kiradi. Oliy ta'limga chiqadi. Farg'onaga iqtisodga deyapsiz. Qolganlar maktabda o'qiydi. Bitta qiz maktabda o'qiydi, bittasi hali kichkina endi bog'chada. O'zi siz serfarzandsiz, a? 5 farzandim. 5 farzand. 15 nevara bor, hozir 5 ta chevara bor. Voy, boy xotin ekansiz-ku. Xola men ko'rib turibman-da, endi chegaradagi holat, chegaradagi hayot umuman boshqacha. Erta ko'proq ba'zan adovatlar ko'rib qolaman-da. Bizni Shohimardondagi hayotimiz-chi, deyman. Shunaqangi bir nima deydi? Mehnat qilsa, shunaqangi farovon, to'q, chiroyli, go'zal tabiatimiz bor. Shirin suvlarimiz bor, toza havomiz bor. Bunaqa joy O'zbekistonda juda kam. Yo'q hisobda. Ayniqsa suvimiz. Suvlaring. Endi men shu Shohimardonligimga tan beraman deb shuni aytmoqchi edim sizga, mana shu yerda men eng katta tadbirkor qolgan bo'lsam ko'chada har biri nima qilsa, har birini nimaga solaman-da, aytamanki, yo'q, gapirma bu gapingni deyman. Nima deganda? Nima deganda? Bir hali. Negativ. Ani bir norozilik. Norozilik nimadan? Yo'q, gapirma buni. Bizga foydasi yo'q deyman. To'g'ri. Biz ahil bo'laversak dedim, bularni nonini yarimta qilib yeyveramiz dedim. Ashu hozir meni arendaga olishda u bu deb bir ikkita joyda endi umalarda gapirishdi, noto'g'ri gapiryaptilar dedi.
ular arenda. Hozir sizlar o'ylanglarda, biz odammiz biz bilan. Xuddi hali hojiga borgan kichkina hoji Mas'ud dedim. Katta hojiga borgan odammiz biz dedim hozir. Chunki biz Xudo taolo bizga o'sha yerni bergan ekan dedim. Alloh dedim, nasib qilgan ekan dedim. Siz asli Shohimardon farzandsiz a? Log'on qishlog'idan kelgan. Log'on qayerda? Farg'ona rayonida oldin Navoiy nomli kolxoz bo'lgan. Ha, cholingiz Shohimardonlikmi? Cholim Shohimardon. Asl Shohimardon. Ashadda tug'ilgan katta. Xola mana hozir yo'lda o'tiribmiz ikkovimiz kofe ichib, suhbatlashib. Mana yo'lda 200 tadbirkorlar. Qirg'iz ham bor, o'zbek ham bor. Hozir men o'sha bitta yaxshi yostiq olaman dedim. Shu narxiga kelganda siz kirdingiz, sansirab, o'zingiz farzandingizga ko'rib qirg'izga tushirib beryapsiz. Sizni gapingizni ikki qilmadi. Qilmaydi. Nimaga? Chunki bir-birimizni hali nima deydi, tushunganmiz. Bir-birimizni ozgina hali 5 so'm, 10 so'm pulni farqiga bormaydigan, ozgina qadriyatimizni o'ylaydigan insonlar bo'lib qolganmiz bu qirg'izlar bilan. Qadrdon bizda hali oiladek. Ha, bir oiladek. Misol ashuna deb gapirishayotdim, sizlar noto'g'ri gapiryapsizlar dedim. Bizni hozir mana endi biz bulardan balandmiz hozir dedim. O'sha yoshlarga, kattalarga, kichiklarga. Nimaga hojona dedi? Alloh bergan o'sha yeringni dedim. O'zingda ehtiyojing bo'lmayapti, o'sha mablag' sanda yo'q. Mana o'shalarga 3000 dollarga, 2000 Xudo dollarga. beryapti-da. 2000 dollarga, 1000 dollarga bersa, o'shani pulini Xudo senga beryapti. Mehnat qilmasdan pul topyapti. O'shani mehnat qilishga bergan ekan Allohim bizga dedim. Biz maza qilib mana o'sha qo'shini foydalanyapti. Qo'shini fuqarolarimizdan foydalanyapti. Bu Alloh bergan bizga martaba emasmi dedim. Bu yutuq emasmi bizni desam, hammalari to'g'ri aytadi, haqiqatda. Kelsa mayli kelaversin dedim. Bo'sh yotgandan ko'ra dedim, bitta oilaga 10 million, 15 million pul kirgani yaxshi emasmi? O'zingiz o'ylaychi nega? Hozir mana juda ko'p Qirg'iziston bularga yomon ko'rsatib nima keragi bor? Hozir mana juda ko'p Qirg'iz tadbirkorlarimiz magazinlariga kirdim. Xola, mana qara, bu yerda 2 ta. Bu yerda bor, ochadi yaqinda 3 ta. Bu yoqda. Uni 4 ta, buni Mashat o'zida 5 ta. Ag'da yana 5 ta bor. Lekin narsalar ham arzonda, sifatli. Sizga aytyapman, ular mana Qorasuvga arzon borib kelishgani uchun o'zini mashinasida, shaxsiy mashinasida borib tovar olib kelganligi uchun arzon sifatli tovarlarni olib kelib sotadi. Kelgan Shohimardonga kelgan ayol borki, bo'lmaganda 2 ta sumkada narsa olib Farg'onaga olib ketadi. Men o'zim ham o'tgan yil olib ketdim. Bir moshina narsa olib ketdim. Uyga basseyn, mashina. Hech albatta bir-birimizga yomonligimiz yo'q. Kerak emas. Kerak emas. Faqat mana shu tamojnimasi bizga agarchi yo'limizni chiroyli qilib bersa, bundan ham chiroyli yashaymiz. Chegara qiynayapti. Mana shu ko'lda ishlashyapti, hech kimning ishi yo'q. Mollarimizni toqqay deymiz, pul to'ladiydi, bemalol ke. Molim boqilsa bo'ldi deb pulini to'laydi. Qancha to'laysizlar bir oyda molga? Bilmayman, hozir qancha to'lardim. O'tgan yili 150 mingga yaqin to'layapti. O'sha turibdi biylar, o'sha turibdi. O'sha yaylov yerda. Yaylov yerga 3 oy, 4 oyga. 3 oy, 4 oyga 150 mingmi? Yo'q, oyiga. Ha, oyiga 150 ming. Ha. Moliga qarab. Mayda molga boshqa, katta molga boshqa qilib to'lashadi. Endi taklifingiz nima mana chegara bo'yicha Shohimardondagi qanday o'zgarishlarni xohlardingiz, misol uchun, va shu chegarada qanday yaxshi ishlar bo'lishini xohlar edingiz? Men bitta narsani necha yildan beri aytaman, hech kim qilmaydi. Bizni Shohimardonimizda nimasi aholini qo'lidachi katta mablag'i yo'q, nega? Pul yo'q, ortiqcha pul yo'q, mablag'. Pul yo'q. Ro'zg'origa yetkazadi, bolasini o'qitadi, qizini erga beradi, o'g'lini uylaydi. Mana shunga topib harakat qiladi. Rossiyaga jo'natib boryapti, Qozog'istonga jo'natib boryapti. Ko'pchilik Rossiyada ishlayapti. Ko'pchilik Rossiyada, Qozog'istonda. Qurvati yetgan Koreyaga jo'natadi, pul topgan odam. Bo'lmasam boshqa joyda yo'q ishlaydi. Ish yo'q, ish o'rinlari yo'q. Shohimardonda maktab bor, o'qituvchilar uchun xolos. Qarang, xola, mana shu yuqorida Tanis Narbayeva asos solgan fabrika bor edi, tekstil fabrika. Ondan 2 etajli. Yo'q, u 1 etaj. Men borib ko'rganman, 1 etaj qulf osilgan. Keyin bilsam, Marg'ilonlik bitta tadbirkorga suv tekin bahoda berib yuborishgan ekan. O'sha yerda ham Shohimardonlik xotin-qizlarimiz uchun nimada? Da. 600 ta ish Asfalt zavodda o'rnida qilingan ishlamaydi. O'shani nimaga ishlatishmagan o'sha paytda? Bilmaymiz, hayron.
Men shu masalani ko'taryapman, respublika ham jim, boshqa tomon ham jim turibdi-da. Shunga hayron qolyapman. Biz aytyapman, bizni shu xonadonligimiz sizga men umid aytdim. Agar jicha mehnatini qilsa, mana shu mehmonlarimiz yaxshi kelsa-chi, hamma shohmardonligimiz Xudoga shukr to'q, usti bo'z, qorni to'q. Rostda ham men shuni bilamanki, bunday yurib xalq ichida. Rosa och qolib, bugun non yesammi deydigan xonadon yo'q. Xola sizlarni Shohimardon ahli umuman boshqa, eskidan. Eskidan. Biz Hech kim yoshligimizda bir och qolib yalang'och qolgan inson yo'q. Obro'laring bor-da, respublika bo'yicha obro'lar. Kelgan mehmonlarga mana shu nima demoqchiman. Puli yo'q bo'lgandan keyin-da mana endi. Masalan, meni pulim bo'lsa, mana bitta joyga chiroyli qilib yer olib, bir 5-6 ta xonadonni chiroyli usloviyalarni zo'r qilib mehmon tursam, uni qancha daromadi bo'ladi. Turizmda. Turizmda. Endi bizning xonadonlarda hech qanaqa bir meva yetishtiradigan yer yo'q, boshqa yo'q endi. O'shaning uchun nima demoqchiman, agar shu davlatimizning puli bor, oblatlarimizni, rayonlarimizni o'shalar kelib deyman, buni necha marta aytganman, hech kim quloq solmaydi. Ashuni ko'taringlar, bizning xonadonlarda kelib uylarini mehmonbob qilib, ustalar ishlar, o'zi hamma yo'g'ini o'zi qilib-da endi. Chiroyli 5-6 tadan mehmon tushiradigan mehmonlardan usloviyalarni chiroyli qilib, har bir xonadonlarimizni qilolmayotgan xonadon yer bor. 8 sotidan, 12 sotidan yer bor oilalar bor. 8 sotidan yer bor oilalar. Endi 6 sotidan qilmasligi mumkin. Lekin u joylar sotilyapti-yu, va ko'p joylarni sotishyapti endi. Misol endi o'shanaqa joylarga o'sha davlatimiz yo boshqa oblast nimalarimiz kelib, chiroyli shunaqa qilib o'shalarning pulini dabdurustdan emas, 1 yil, 2 yil, 3 yil nima muddat qo'yib turib, mana shu 3 yilda yo 4 yilda siz mana shu bizni sarflagan palonimiz buncha million, buncha bo'ldi deb xalqimizga yordam berib, mehmonlar uchun nimalarni chiroyli qilib bersa, men o'zi tushuning-da. Siz o'sha davlat tomonidan turizm rivojlantirish uchun qilib bersa, davlat qilib bersa, sizlar o'zlaring mehmon tushirib davlatga o'sha qilgan nimasini to'laladi deyman-da odamlar. To'g'ri. Sizlar mehnatkashsizlar-ku, bilaman-ku. Harakat qiladi mehmon tushirib, o'sha hali ozgina tushirib qimmat-qimmatdan ko'pgina mehmon tushirib, kelgan mehmon 100 mingga emas, 60 mingga tushib ketsa, arzon bo'ladi. Arzon bo'lib, hali ketgani yaxshi emasmi mehmonni? Endi qarang, hozir siz agar misol uchun necha sotiq uyingiz? Menda 8 sotiq. Xo'p, o'shani necha sotig'iga shunaqa mehmonxona qilishingiz mumkin. Endi biz tomonga mehmon tushmaydi-da. Yo'q, endi chiroyli qilsangiz tushaveradi. Uni farqi yo'q. Toza havo uchun ham keladi. Hozir agar men qilaman desam, darvozaxonamga chiroyli bitta necha pul ketadi shu umumiy hisobda? Yo'q, cho't qilgandirsiz? Yo'q. Taxminan ham bilmaysizmi? Arzon material bilan qilsangiz. G'isht, sement anaqa ishlatmagan holda tabiiy materiallardan, yog'ochdan. Yog'ochdan qilsa ham bo'ladi. Hozir anaqa nimalardan, fanier nimalardan, chiroyli yozgi nimalarda ham issiq, ham salqin qilib beradiganlar qilsa bo'ladi. Demak, xom cho't qilmagansiz. 100 million ketadimi, 200 million ketadimi? Bilmayman endi. Rustamjon, baqa keling bitta nimaga men javob ber. Mana shu bola uyiga, yo'q, uyida so'ramoqchi biz xolos. O'tiring. Hech qanaqa nimasi yo'q. Yo'q, hamdollar, aytavering. Nima? Shu etajingizni qilish uchun sizga qancha mablag' ketdi? Qachonga? Mehmonlar. Dachani qilishingiz uchun. Mehmonga. Ha. Salkam 70 million. Arzon ketibdi, 70 million deyapti. Salkam 100 million ketgan. O'shanda keyingi nimalari bilan o'zlari qildilar-da, o'zlarining Rossiyada ishlagan puliga. O'zim Toshkentga qilib, Ro'zada ish qilib, Toshkentga qildim. 100 milliondan ortiq ketdimi? Jihozlari bilan. Toshdan qilganmiz. Qisqa bo'lsin deb. Oxiy tosh bor-ku, oxiy toshdan qilganmiz. Demak, kam so'rayapsiz misol uchun. 100 milliondan oshiq bo'lsa. Mana hozir o'shatga mana 200 million bilan xolam 4 sotiqga chiroyli mehmonxona qurishi mumkinmi? 200 million bilanmi? 4 sotiq qilmi? Yo'q, hozir qurib bo'lmaydi. hozir Qancha ketadi taxminan? 400 million, 500 million. Ha. Markalarda o'zi yo'q, bor. Rustamjon aytyapmanki, davlat bizni shohmardonliklarimizda pul yo'q. Mablag' yo'q, to'g'rimi? Masalan, sen 6-7 yil Rossiyada yurib kelib,
Yo noto'g'rimi? O'g'lim, men o'zim O'zi o'g'li bilan 3 kishi ishlab, kishi. 2 kishi ishlab shu ishlab, mehmonxonani qildilar. O, mol ko'limni ham sotdi. Nechi pul endi sutkasi hozir? O, sutkasi 50 mingdan qo'yapmiz. 50 ming. arzon qo'yyapti-da. Ha, endi odam to'xtamasin deymiz. Nomeringizni aytib o'ting. Nomeringizni aytib o'ting. 599lik 99lik 531 531 89 89 95. Ismingiz? Rustamjon. Rustamjon. Rustam. 50 mingdan. 50 mingdan toshdan qurilgan dacha qayerda joylashgan? Qo'rqubon yo'lida. Ha, to'g'ri Ha, deyildi. gest oldida, gest. Zo'r ekan-ku, Gesto. Ha, soyda bo'ldi. Kelinglar albatta Rustam aka dachalariga. Qancha bo'ldi? Necha yil bo'ldi qurib bitdingizga? 2 yil bo'ldi. 2 yil. Ha, demak yangi hali. Ya, o'zi yangi Hammom, hamma tualet. unitar kashka ha, zo'r. Kelinglar. torapga Xola, demak 300 million bilan zo'r mehmonxona qurishingiz mumkin ekan. Aytaman, mana shu xonadonlarimiz O'tiring, Rustam aka. nechta xonadonlar bo'lsa-chi, buni singari eri borib 6 yil, o'g'li borib 6 yil ishlagan xonadonlar yo'q-da. Pullari yo'q. O'sha mehmonlar uchun to'y qilinmayapti. to'y qilolmayapti. to'y qilinmaganlar bor-da, qizini erga berolmaganlar bor. Shundan to'y qilinmagan mahallamizda 4 ta bor. Ha, qizim ham berolmayapti. Mana shu sezonimiz yaxshi bo'lmaganiga-da Nigora. Mana u yo'limiz mana shu Qurobga bo'lib, boshqa bo'lganda mehmonlar Shoymardonga borgandan ko'ra, oyoqqa Chodakka boray, boshqaga boray deb Shuna bo'lyapti, shuna bo'lyapti. Buni aqli o'zi yetyapti sizni. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli respublika mas'ullari, hozir men yoshingiz nechida xolajon? 73 ta, 73 yoshda shu Shohimordonda kelin bo'lib necha yildan beri shu yerdasiz? 53 yildan beri. 53 yildan beri xo'jaylari Shohimordonlik, o'zlari boshqa joydan kelib, mana shu yerda yashab, shu kelganingizdan beri tadbirkorlik. Kelganimdan beri bozorchiman. Bozorchi 12-yildan beri tadbirkorman. Bitta shu iltimoslari bor, u ham bo'lsa turizm qo'mitasi rahbari Abduhakim Abduazizovga или Abduaziz Abduhakimovmi hozir adashtirib boryapman. Shu Shohimordon xalqi uchun subsidiyaga o'xshagan mablag' ajratishingizni mana onaxonlar so'rashyapti. Shu yerlari bor, joylari bor. Qilishga mablag'i yo'q. Qilishga mablag' yo'q. Endi shu mablag' bo'yicha imtiyozli qilib prezidentimiz o'zlari ham aytishgan, shu chegara ortidagilarga imtiyozli bir yaratish bo'yicha shu bir o'zingiz Shohimordonga kelsangiz, kepkani kiyib, ochkini taqib, mana shu yerda Salima opa o'tiradilar, suhbatlashib, onaxon eng yoshlari ulug' tadbirkorlar ichida bitta shu onaxon Salima opa kelib gaplashsangiz, Salima opadan juda ko'p fikrlar chiqadi. Albatta yordam bersangiz, nimaga desangiz, aka nechta odam ish bilan ta'minlagansiz Rustam aka? Hozir xotini ishlaydi, yana bittasi o'lib qoldi. 4-5 kishini ishlaydi o'sha. Oilaviy 5 kishini Oila ta'minlagan. 4-5 kishi ishlaydi. Salima opaning o'zi 5 kishi. Mana shu magazinda. 4-5 kishi Xo'p, ishlaydi. endi mehmonxona ochsangiz, kamida 10 kishini ish bilan ta'minlaysizda. Albatta-da. Mana bunaqa asabbuzarlik ham bo'lmaydi. Chunki sezonda, mana hozir endi sizlar sezon ham cho'zilib ketdi-yu, Salima opa. Oldin 3 oyga kelsa, hozir endi yil bo'yi ketyapti-da. Yo'q, yil bo'yi emas, bo'lmaydi. Yil bo'yi Qorga ham kelishyapti-ku. Qishda yangi yilda shu kanikulda kelishyapti xolos. И всё-da, asosan yozda. Ate to'xtaydi, mana hozir ko'ryapsiz. Imkon qadar mana respublika mas'ullari ishchi o'rin yaratmaganlaringga yarasha bor fabrikani tekin bahoda marg'ilonlik bir korchalonga sotgandan ko'ra, mana shu insonlarimizga yeri bor, imkoniyati bor, shijoati bor 73 ga kirsa ham, agar shularga subsidiya asosida turizm rivojlantirish uchun pul, mablag' bersanglar imtiyozli, ular qursa qanchadan qancha odam ish bilan ta'minlanadi. Mana bu bitta fabrika ham qurib yotmaysiz, zavod ham qurib yotmaysiz, boshingizni ham og'ritmaysiz. Bular o'zini o'zi eplaydi. O'sha uylariga o'shanaqa yordam berib, qurib tayyor uylar nimalardan olib kelib 2-3 yildanga yordam bersa Shoymardon xalqi. Hammasi uyiga o'shanaqa chiroyli mehmonxona qilib, anu dachalarda $100 yotib ketmasdan qimmat qilib, masalan, oilaviy kelsa 5-6 kishi keladi damagani. Hozir 50 mingdan deyaptilar. 50 mingdan qo'yapti, ha? 50 mingdan hozir 10 kunga 500, voy 1,5 millionga bir oy. Ha? 1,5 millionga bir oy dam olib ketasiz, toshdan qurilgan dacha. Dahshat gap. Ha, mana o'sha uyi o'zinikida, o'zi qilgan. Endi o'sha boshqa xonadonlarga ham shunaqa yordam bersa, o'shalar o'shanaqa qilib bersa, tayyor uylardan olib kelib, mana sanga deb
pulini mana 2 yilda 3 yilda berasan desa Shoymardon xalqi albatta hamma yo'g'ini buni olib chiqamiz yuqoriga, xudo xolasa. necha yillardan berib o'tamanki puli yo'q Onaxon Shoymardon. asabiylashyaptilar. Yo'q. Shoymardon xalqimga yordam berdi. Yordam, to'g'ri. Shuni Yordam. hech bo'lmasa bolalari uchun ertalab To'g'ri. xolodilnikda 100 gramm kolbasa, 2 ta tuxum tursa shahardagidek To'g'ri. deymizda shu bu yoshlarimizga. Salim opa boringizga shukr. Umringiz Men uzoq boshqa narsa demayman. Amakim Shuncha bilan yildan beri qo'sha hech narsa qaring. so'raganim yo'q. Yo'q, o'zim so'ramagingiz, uchun. so'ramaysiz ham, просто xalq uchun so'rayapsiz. Shu Bozorov kelganda aylanib yurib, shu mazam qizim muncha shim tikding desa, voy bu partalarda ilib yutyapti desa, shu kelishganda iltimos qilib o'shalarga sumaniyni solib Navro'zda Молодец. Bozorovdan o'shani so'radim. Bitta